biz bilan bir qatorda yonma-yon xizmat qilayotgan minglab hasharchilar nima uchun keldi bu? Assalomu alaykum va rahmatulloh. Azizlar, aziz hamyurtlar, omonmisiz? Bormisiz? Mashalloh, biz xursandmiz, shodmiz. Kun sovuq bo'lishiga qaramasdan biz yakshanba kuni bo'kadamiz. Alhamdulillah, Alloh mana shu kunlarga yetkazganiga shukrlar bo'lsin. Mana 5 oydirki har yakshanba biz bo'kadamiz azizlar. Biz bilan bir qatorda yonma-yon xizmat qilayotgan minglab hasharchilar nima uchun keldi deb o'ylaysiz? Ularning xolis niyati faqatgina yaratganning roziligi. Faqatgina xalqning koriga yarash, qiynalganlarning qalbiga marham olib kirish, xursandchilik olib kirish. Ularni hamma-hammalardan Alloh rozi bo'lsin. Suyukli payg'ambarimiz, habibimiz, shafoatchimiz Rasulullah sallallohu alayhi vasallam banda sadaqasini go'zal qilsa, Alloh taolo uning orqasidan qoladiganlarga o'rin bosarini go'zal qiladi deganlar. Subhanalloh, bu hadisni qarang. Qanchalik go'zal hadis, qanchalar bizlarga zavq beradigan, g'ayrat beradigan, umid beradigan, intilish beradigan hadis. Tasavvur qiling, siz sadaqangizni go'zal qilsangiz, yurakdan ixlos bilan qilsangiz, bu qilgan sadaqangiz nafaqat o'zingizga ikki dunyoda yaxshilik, baxt va saodat, barokat olib keladi, balki siz o'tgandan keyin sizni farzandlaringizga ham uning barokati tatiydi. Ya'niki, siz o'tgandan keyin o'sha farzandlaringizni, siz o'ylab ko'p qayg'uradiganlaringizni ta'minotiga Robbimizning o'zi kafil bo'ladi. Subhanalloh. Biz sizga yoqsa, yoqmasa hadib gapiradiganimiz mana shu go'zal sadaqaning asli makoni. Sizning o'sha ihsonlaringizni, sadaqalaringizni, haqiqiy haqdorlarni yig'iladigan maskani bu azizlar. Jannatdagi qasrlarga ulgurib qoling. Bu yerda 30 dan ziyod oilalarimiz, otasiz katta bo'layotgan mehrga muhtoj miskin oilalarimizning yetim farzandlari boshpana topadilar. Bu yerda xursand bo'ladilar. Hayotdan bir ma'no topadilar. Baxtga, saodatga to'ladilar. Sizning haqqingizga tinmasdan duo qiladilar inshaalloh. Bugun atrofga e'tibor bilan nazar soladigan bo'lsangiz, odamlar go'yoki faqatgina o'ziga keragini ko'radigan, faqat o'zi uchun yashaydigan, go'yoki o'limni umuman esdan chiqargandek holatda emasmi? Eng achinarlisi, hamma narsasi yetarli bo'lsa ham, aslida qalbida baxtsizlar to'lib toshmagan atrofimizda. Bu nimadan? Bir savol bering o'zingizga. Bu savolga har kimda boshqa-boshqa javob bo'lishi mumkin, ammo haqiqat bir: mehr oqibat ko'tarilgan yerda barokat, halovat bo'lmaydi. Halollik yo'q joyda saodat, sakinat bo'lmaydi. Insof, vijdon ko'tarilgan yerda muammolar yemaydi. Sizda bor iqtidor, imkoniyat, omad, boylik bu ko'plarning haqqi, rizqi ekanligini unutdingiz. Sizda hammasi yaxshi bo'lsa, bu bir o'zingizniki degan emas azizlar. Agar shunga mushtoqlar bilan bo'lishmasangiz, ertaga bir balo boshingizga kelishi aniq. Buni juda ko'p misollarni hayotimizda ko'rdik. Boylar, to'lib toshganlar, haddan oshganlar misolida. Tuman qishloqlarda qiynalayotganlar, miskin va yetimlar quvonchi sizning qo'lingizda. Sizga qo'shib bergan Alloh ularning sarmoyasini shuni anglab yeting. Dunyo matohlari, arzimas xoy havaslar deb odam qadrini, odam qalbini bir teng qilmang. Yer bilan bitta xor qilmang. Axir hammasi o'tkinchi. Dunyo sinovlari bu. O'lim haq. Ertaga parcha-parcha qilganlaringiz, isrof va xor qilganlaringiz uchun javob berishingizni o'ylamaysizmi azizlar? Aka-uka qadri, ota-ona qadri, opa-singil, qarindosh urug', qo'ni-qo'shni, yor birodarlar haqqi, hurmati qayerlarda qolib ketdi? Bir ko'zingizni katta ochib, qayerga ketayotganingiz, nima uchun, nimalar uchun yashayotganingizga bir oxiratni eslab turib nazar soling. O'zingizni hech amoqlamang. Bir gap: hammasiga o'zingizni aybdor deb biling. Muammolar yechimi sizda azizlar, o'zingizda. Keling, hech bo'lmasa bugun ulgurib qoling. Bugundan boshqa hayot boshlang. Bugundan bo'ldi, endi yetar deya o'zingizni, hayotingizni isloq qiling. Tasavvur qilmas darajada tengsiz saodatni, baxtni topasiz. Yurak amri bu millionlarning loyihasi. Yurak amri bu ibrat loyihasi azizlar. Bizni xursand qiladigan holat, alhamdulillah, mana shunday xayrli ishlarga Alloh taolo bizga imkon berdi. Shu imkoniyatlarni yaratib bergan yurtboshimizdan Alloh rozi bo'lsin. Endi bizda bahonalar qolmadi azizlar. Endi bizda bahonalar qolmadi. Hammasi endi o'zimizni qo'limizda. Viloyatda, tumanlarda, qishloqlarda yetimlarga uylar qurayotganlardan, saxovat qilayotganlardan, befarq bo'lmayotganlardan Alloh rozi bo'lsin.
ularga kuch quvvat tilaymiz. Lekin hali qiladigan ishimiz ko'p azizlar. Qiladigan ishimiz ko'p. Ularni yonida, bizni yonimizda kamarbasta bo'ling. Keling, yordam bering, ihson qilib qoling. Biz to bir uyni bitirib, to bir insonning muammosini yechguncha sizga qancha murojaat qilyapmiz. Biz ko'p bora aytadigan gapimiz azizlar, bir insonga og'ir bo'lgan ish minglab insonlarga oson bo'ladi. Misol uchun deylik, bir yetimga uy olib berish kerak bo'lsa, kimgadir murojaat qilsak, unga bu katta muammodek ko'rinadi. Mushkul bo'lishi mumkin, og'ir bo'lishi mumkin. Lekin shu ishga agarki 30 mingta inson o'zida xohish topib, hech bo'lmasa 10 ming so'mdan ihson qilsalar, bu ish oson bitadi, bunyod bo'ladi. Biz ularga ihson qilamiz, hadya qilamiz. Shu yetimlarning qalbiga xursandchilik kiradi. Bizni aytmoqchi bo'lgan g'oyamiz mana shu birdamlik, ahillik, befarqlik hissidan qutulish aslida. Biling, bizni Alloh ko'rib turibdi. Har lahza, har on. Qayerdadir kamera bo'lsak, o'zimizni tekislab olamiz. Yo'q-yo'g'imizga qarab yuramiz, xato qilishdan qo'rqamiz. Lekin o'sha kameralar tun-kun Allohning nigohi bizda. Alloh bizni ko'rib turibdi. Shu xayol bizni hech qachon tark etmasin, toki ertaga Robbimizning oldiga borishimiz bor aziz. Hammamiz o'tkinchi dunyoda sinovlar oldida turibmiz. Bizni mana shu qo'limiz, oyog'imiz sog'-salomatligi, ko'zimiz ko'rayotganligi, tilimiz gapirayotganligi, nimjon yoki nogiron bo'lmasligimiz bu bizdan ertaga so'raladigan ne'matlar aslida. Mana shuni har bittasiga biz javobgarmiz. Har bittasi bizdan mas'uliyat talab etadi. Har bittasi bizdan xizmat talab etadi. Mana shu qiynalganlarga, mana shunday imkoniyatlardan mahrum bo'lganlarga. Ko'p aytadigan gapimiz yana bir bor qaytaramiz. Alloh kimnidir berib, kimnidir olib sinaydi. Hammalarimizdan Alloh rozi bo'lsin. To'g'ri yo'lga boshlasin. Qalblarimizni, qalb ko'zlarimizni ochsin. Xatolarimizni o'zlarimizga ko'rsatsin. Mana shu boshlagan ishlarimizni yorug' yuz bilan yakuniga yetkazib, o'z egalariga topshirishlikni Alloh nasib etsin. Inshaalloh, hali niyatlarimiz katta. Butun yurtimiz bo'ylab sahovat qilish, yurtimiz bo'ylab uylar qurish, kasalxonalar qurish, maktablar, zavod, fabrikalar qurish. Mana shunga Alloh taolo muvaffaq aylasin va yaxshi insonlarni biz hamrohlikka, hamkorlikka chorlaymiz. Azizlar, orangizda shunday boylar bor, shunday yaxshi insonlar borki, bizga qanot bo'ladi. Keling bizni yonimizga azizlar. Biz sizni chaqiramiz, to imkon bor ekan yaxshilikka chorlaymiz. Yurak amri xayriya va jamoat fondi yaqin-yaqindan xabaringiz bor. Rasmiy ilovalar orqali, pul o'tkazish ilovalar orqali ihsonlarni qabul qilmoqda. Shu yo'nalishda ozgina muammolar bo'lmoqda, ya'ni bizga ihson qiladigan insonlar qiynalishmoqda. Bir hafsala qiling, o'zingizga telefoningizni yuklab oling. Paymi, Paynet, Click, Zumrad va boshqa-boshqa ilovalar bor. Mana shularning har bittasida xayr ihson, sahovat, xayriya loyihalari, xayriya fondlari degan joylarda yurak amri bor. Yurak amriga kirasiz va o'zingizga yoqqan yo'nalishga ihson tanlaysiz va ihson yuborasiz. Bu aslida juda ham oson. Ozgina hafsala qilsak, inshaalloh bu yo'nalishga ham tushib olamiz. Hammangizdan Alloh rozi bo'lsin. Bu yurak amri.